So'nggi kunlarda ijtimoiy tarmoqlarda mana shu pingvin videosi trenddan tushmayapti. Sizlar mana pingvinni ko'rdinglarmi? Nima haqida gap ketyapti? Ishoning, umuman tushunmadim. Kommentariyada qoldirib qo'ying va bitta like bosib qo'ying. Genesis shokolad narxga topib qo'ydim. Ishoning, bunaqa narx OLXda ham, Avtoelonda ham topolmaysiz. Qidirib ko'ring-da. Genesis 2021-yil 109 ming probegda elektr. Ishoning, aytgan probegini yurib beradi bu koreyskiy mashinalar. Kapotda, kirloda, eshikda kraska bor dedilar. Radnoyga almashtirib qo'yganman dedilar. Ishoning, yurak tor bo'lgani uchun chiqartirmaganman ham. Yangisini bostirib olganman deyaptilar. Hozirgi kunda 400-450 yurib beryapti dedilar. Endi pechkani yoqib harakatlansangiz, unda ham yo'nqisini ko'rsatgan. Salonni qarang. Mana bu sharini yaqinroq oling-da. O'ta chiroyli apparatda, ishoning. Salonni chiroyligi, rulni qarang. Nima Draumod funksiyasi, Abdufi, Abagrafi, Auto Hold, xullas bor, hamma funksiyalari bor. Maza qilib minadigan Genesis sizga Dinamarka Namanganni kuzatuvchilar uchun 22.400 ga kelishtirib qo'ydik. Sunnatiga o'tib beradilar. Gaplashib qo'yganman uni ham. Bemalol bosib olsangiz bo'ladi. Kontaktlarni pastda qoldiryapman. Tez ulgurib qolmasangiz, ishoning, Telegramdan olib ketib qolishadi.